Туугандар, мобу хурманы карасаңар, жолдо ушундай хурма бар экен, сынып калыптыр, түшүптүр. Азыр ушунча терип алдым. Жолдо курсак ачканда жеп кетем буюрса. Дагы менде авокадо бар, азыр ал пакетте турат, бышып атат. 3-4 күндө бышат, жумшак болот экен. Ошондон кийин жесе болот экен. Алар пакетке салып койгом, хурманы алдым. Курсак ачканда ушуну жеп кетем. Сонун болду, жакшы болду. Мамышты карасаңар. 15 мүнөттөн бери кеткиси келбей калды. Хурманы терип бүткөнүмчө ушул жерде болду. Өтө чоң экен. Туугандар, азыр жолдо кетип атсам, үзүм көрүп калдым, карасаңар. Ушул жер тола үзүм экен. Азыр кичине аз алып алдым. Ошону жеп кете берем. Нары жак полный банан. Апельсиндер бар экен. Банандар бар экен. Азыр айылдын ичине кетип атам. Мобуларды карасаңар, чоңдугун.